bitti ko'rganda jiz etadigan va yosh oila mazza qilib yashaydigan idealni proyektda 3-10 sotixga tushgan hovlimizda. Kompaktni hovli bo'lar ekan u. Mana shunaqa chiroyli kompaktni hovlili qurilsa 130 kvadrat binoimizni kirishidan boshlab video obzor. Hovlimizni uglovoyda joylashgan. Joylashgan joyi ham juda yaxshi joy. Mirobod tumani Fayzobod mahallasida joylashgan. Ritsvi mostdan shunday tushganimizda o'ng qo'limizdagi mahalla. Chiroyli mana mamlaqa archalar ekib qo'yilgan. Ko'rayotganingizdek, gazonlarimiz ekilgan. Bu yerda o'zini palivlari bilan zo'r maydon qilib qo'yilgan. Mana bu o'rab qo'yilgan. Bu yerda ana yozda o'tiradigan joy ham yo'q. Yozgi oshxonani ham ashaqa chiqarib qo'ysangiz bo'ladi. Ko'rayotganingizdek, mana shunaqa chiroyli, akkuratni joy qilib qo'yilgan. Kirish darvozamizni oldi chiroyli mana shunaqa naves qilingan va bu bo'lsa kirish vhodnoy darvozamiz. Qani bismillahirrohmanirrohim. Kirib kelishimiz bilan navesimizni tagiga bemalol ikkita mashina qo'ysanglar, mana shunday tapchan qo'yib qo'ysa bo'ladigan sharoiti bor. Yozgi oshxonamizda qilingan o'choq qozon, barbekyu zona, gaz pliti va moykamiz. Va bu bo'lsa binoimizdan ko'rinishi. O'rtada yashil maydon, landshaftni dizayn qilingan, o'zini palivlari bilan binoimizni ichkari tarafidan ko'rinishi, tashqari tarafimizda bu yerda sanuzel va o'zini kotelnisi joylashgan. Endi men planirovkani sizlarga bitta ko'rsatay. O'zingizlar bitta ko'rib baholab o'tib ketinglar. Xullas aytdim-ku, bitta ko'rganda jiz etadi dedim-ku. Ichkarilari ham xuddi shunaqa. Panoramali oynalar endi hozir bu yerda pardalarimiz turibdi. Pardalarni ochib qo'ysanglar, panoramali oyna shundoq kirib kelish eshigimiz. Xonadonimizga kirib kelishimiz bilan bitta katta xolimiz joylashgan. Endi agar xohlasanglar bu joy uchun xol zal qilib olsanglar, o'zi zal ham bor bundan tashqari, lekin buni xol zal qilib olsanglar, zalni bitta katta xona qilib ham foydalanaversanglar bo'ladi. Bir yoq tarafimizga divanni, bir yoq tarafimizga stol qo'yib qo'ysanglar, shundoq kirganimizda o'ng qo'limizda bo'lsa, oshxonamizni joylashgan. Bu yerda oshxona, mebel, texnikalari hammasi qo'yilgan va shundoq shu joyimizda ovqat tayyorlab turib, yonida stol qo'yib, ovqatlanish uchun hamma sharoitlari qilingan. Noodatiy lustralarimizni xuddi mos tushgan taraflari mana lustramizni cheti qora, o'rtasi oq. Bu yerda kuxnamiz ham xuddi shunaqa oq qora, pardalarimiz ham oq qora. Xullas har bitta detallarigacha ahamiyat berilgan. Ya'ni mana eshigimizni oppo, ruchkalari qop qora qilingan. Televizor, Wi-Fi'larimiz uchun hamma sharoitlarimizni qoldirib ketilgan. O'z uyga kirganimizda o'n chap qo'limizda obshiy sanuzel. Hozir uni ham ko'rsatib o'taman video davomida. Keyingi xonamizni bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz. Burchagimizda kichkina orqa hovli bor, o'sha qoynasi qaragan bu xonamizni. Bu yerda kravat qo'yilsa, mana shu dars qilish uchun sharoitlari qoldirib ketilgan. Keyingi xonamizni bu bitta zalimiz. Oynalarimizni ikki yo tarafga qaragan. Zal ko'rayotganingizdek juda mana shunaqa chiroyli stilda qilingan. Atechentani effektini beradigan aboylarimizni yopishtirilgan. Ko'rayotganingizdek bu yerda ham xuddi shunaqa neoklassik lustralarimizni ilingan va ikkita zonaga bo'lsa bo'ladi. Divanli zona va stol zona qorsayli bo'ladigan sharoitlari bor. Yo'llarimizni mana shunaqa chiroyli podsvetkalarimizni qilingan va bu xonamiz bo'lsa ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz. Bu yotoqxonamizni bo'lsa o'zini ichida sanuzeli bilan bu yerda televizorimizga hamma sharoitlari qoldirilgan. Bu yerda sanuzelimizni o'zini ichida dushvayasi bilan qilingan. Domofonlarimiz o'rnatilgan va bu bo'lsa mana obshiy sanuzelimiz birinchi qavatimiz uchun katta sanuzel qilingan. Ko'rayotganingizdek bemalol ichida prochkasini ham qo'yarsanglar bo'ladi. Bu joyimizni sotilyapti, biz reklama qilib berdik, reklama asosida joyi egalaridan mana shu telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Bemalol telefon qilib bizning nomimizdan joyi egalariga murojaat qo'yasizlar. Keyin ko'pchilik kommentariyada yozishibdi-da, siz narxini yozmayapsiz, narxini yozmayapsiz, nima sabab deb. Joyi egalari bizga narxini yozgin degan har bitta postga narxini yozyapmiz. Postga kiringlar, ya'ni opisaniyasiga, opisaniyasida narx yozilgan bo'lsa, значит joyi egalari yozgin deb aytishgan. Agar yozma deysa, albatta biz yozmaymiz, o'zimizdan o'zimiz yozib qo'ymaymiz-ku. Faqatgina sababi shu va yana qo'yilayotgan videolarimizni 40% da opisaniyasida narxi bor. Просто sizlar opisaniyani даже ochib ham ko'rmasdan narxi yo'q ekan deb yozib-yuborayotgan kommentariyalar ham bor. Mana shu joyimizni ham sotilyapti. Telefon nomerlarini opisaniyada yozib qoldiramiz.